Oyijonim har doim "Ota-onang qilgan arzon пылесос lar hamma joyimni changitib yubording" deb urishavergandan keyin, mana sizga deb, bo'lsa bo'lsin, zo'rdan bo'lsin deb Roboklin пылесос lardan buyurtma qildim. Насадка lari ko'pligidan kelinim yana sarpa qilib keldimi deb oyijonim o'zidan yo'q xursand bo'ldilar. Zamonga yarasha bu пылесос ni xohlasangiz pultda boshqarishingiz mumkin, xohlasangiz knopkada. Пылесос shunaqangi kuchli tortadiki, gilamingiz xuddi yangiday yumshoq bo'lib qoladi. Hattoki kreslo, divan уголок lari ham dog'ini ketkazib beradigan darajada пылесос qilib beradi. Roboklin пылесос lari eng zo'r tarafi, o'zida bo'lgan mana bunaqa suvli qutichasiga hamma kir changlari yig'ib oladi. Qarang, yarimtagina palasimdan shuncha kir chiqqan. Komplektda aromatizatorlari ham bor. Bitta tomchi tomizsangiz, butun uyingiz xushbo'y hid bo'ladi. Komplektida bor антибактериальный средство ni suviga qo'shsangiz, gripp, virus, shamollash umuman uyingizga kirmaydi. Oyijonim bir qo'rqitay deb, mana sizga deb qip-qizil краска mni sochib yubordim. Endilikda yozda щётка lab, sovunlab o'tirmasdan, Roboklin пылесос ini мощный насадка sini ulab turib, eng qiyin ketmaydigan dog'larni ham bittada yuvib, ketkazib, gilamingizni esa yangiday oppoq qilib beradi. Aksiya bo'lgan sabab esa mana bunaqa ajoyib oshxona uchun набор mutlaqo bepul sovg'a sifatida olishingiz mumkin. Oyijonim "Voy qudajonlarim, baraka topsin" deb turgan joyida, oyijon, Roboklin пылесос lar yana eng qulay tarafi, bo'lib to'lab olishingiz mumkin. Buni erimga, ya'ni o'g'lingiz nomiga oldim deb xursand qildim. Пылесос hojatxonada nima qilyapti deb o'ylayapsizmi? Eh, qizlar, mahrga Gelik, uy, iPhone deysizlar. Roboklin пылесос so'raydiganlar ham bormikan? Kuyov bolani imkoniyatiga qarab, albatta. Kelinlikdagi qancha ishinglarni oson qilib beradi. Mehmon kutganda yangi mebellaringiz dog' bo'lib qolsa, mebel yuvadigan насадка sida top toza qilib olasiz. Matraslar yomon bo'lib ketganda ham Bitta пылесос qilib top toza qilib olasiz. Mana, oldingi va keyingi holatini ko'ring. Bir pasda top toza qilib berdi. Bolalaringiz pampersiz qolgan holatda ming narsalar qilib qo'ysa, Roboklinda yuvib, dog'larni ham ketkazib olsa bo'lar ekan. Qaranglar, menga top toza ko'ringan shu matrasdan shuncha kir chiqdi-ya. Gilamlarni shlankali suvda yuvish shtraf bo'lib turgan paytda Roboklin eng zo'r yechim ekan. Yana eng kerakli funksiyasi, дымоход vazifasini bajarib, ovqat hidlarini ham o'ziga oladi. Burchakdagi changlarni artadi, oynangizni yuvadi, bitta o'zbek kelini bajaradigan hamma ish qiladi. Yosh bolalar mashina чехол iga Сок to'kib, shokolad surtib yuborsa ham osongina yuvib olasiz. Hojatxonaga kirganda ham shirin hid beradigan atirlardan bir ikki tomchi solib yoqib qo'ysangiz, siz hojatxonada emas, yo tog'da, yo bog'da o'tiribman deb o'ylaysiz. Пылесос ni foizsiz muddatli to'lovga olishingiz mumkin.